Mana qo'rchog'imizni yuziga ishlab berib oldik. Endi sochini ekib chiqamiz. Men o'zimga kerakli uzunlikda 35 cm qilib kesib oldim. Mana tayyorlab oldim. Sintetika ipdan o'zingizlarga kerakli uzunlikda kesib olasizlar. Qo'rchoqlari sochini hamma o'zini xohishiga qarab. Endi mana shu o'rtasini belgilaymiz. Belgilab 1 2 3 4 5 6 mana 7 8 bu tomondan ham 1 2 3 4 5 6 7 8 mana. Endi qaranglar, mana shu qulog'imiz oldidagi mana shu zanjirimizdan tekis tushamiz. Mana shu yerga 1 2 3 mana 4 ta tashlaymiz. Xuddi shu tomondan ham mana shunday belgilab o'tib olasizlar. Mana o'rtasi 1 2 3 4 mana shunday qilib belgilab oldik. Endi qo'rchog'imizni sochini ekishni boshlaymiz. Mana shu belgilaganimizdan sochini ekishni boshlaymiz. Qo'rchog'imizga yonboshdan tiqib, kirgizib, mana shunday qilib ekamiz. Keyingisiga mana keyingi zanjirimizdan ham xuddi shunday qilib ekib olamiz. Mana keyingisini ham xuddi shunday qilamiz. Mana shunday qilib ekib olamiz. Mana shu markerimizgacha. Mana markerimizgacha tikib keldik sochimizni. Endi markerimizdan pastga qaratib ham tikishni boshlaymiz. Mana shunday qilib pastga qaratib tikamiz. Mana shunday qilib qaranglar, orasi ochilmayapti. Mana chiqargan qo'rchog'imizdan mana shu yerda yana qaytarib kirgizib, keyingisidan chiqaramiz. Mana shunday qilib mana qaranglar, mana shu zanjirimizdan to'g'ri shu yergacha tushib kelamiz. Tikib kelamiz shu yergacha. Mana markergacha tikib keldik. Endi markerimizni olamiz. Endi bu tomoniga ham xuddi shunday qilib aylantirib tikib olamiz. Mana shunday yonboshlatib qaranglar, umuman men bironta ochiq joyi qoldirganim yo'q. Buni ham xuddi shunday qilib tikib chiqamiz, aylantirib. Mana shu yerigacha tikib olamiz. Mana markergacha tikib oldik. Endi qaranglar, mana shu yerdan mana shundoq qilib, mana shu markergacha tikib kelamiz. Orasini umuman ochmasdan. Mana shunday qaranglar. Mana shu markerimiz to'g'risidan tushmaymizda. Bu tomondan chiqaramiz. Mana bunisini ham xuddi shunday. Bunisidan emas, keyingisidan chiqaramiz yonidan. Mana endi qaranglar, yana ikkita qator tusharkanmiz. Mana qatorimizga tushib oldik. Endi mana shunday qilib, mana shu yergacha sochimizni tikib chiqamiz. Mana yana bitta. Mana qatorimiz oxirigacha tikib tushdik sochimizni. Endi mana shu boshimizni o'rtasidan tikishni boshlaymiz sochimizni. Qora rang bo'lgani uchun uncha ko'rinmaydi sizlarga, lekin ko'rsatishga harakat qilaman. Mana har bitta zanjirimizga bittadan kirib chiqamiz. Ya'ni 6 dona soch ekamiz birinchisiga. Mana shunday qilib 6 dona soch ekib olasizlar. Keyingi qatorimizda ham soch ekiladi. Bitta qator tashlaymiz, keyingi qatorimizga ham ekamiz. Bir qator tashlab, keyingisiga ham ekib chiqamiz aylantirib.
Mana sochlarini ekib oldim. Endi qaranglar orqa tomonini tomonidan birinchi zanjirimizga kiramiz. 1 2 mana 3 ta tashlaymiz. Mana shunday qilib to'qishni davom ettiramiz. Mana 1 2 3 uchinchisidan chiqaramiz. Qaranglar, xuddi shunday qilib qatorimizni oxirigacha, boshimizni oxirigacha to'qib olamiz. Mana bunga kirgizamiz. 1 2 3 mana shu yerda to'xtaymiz. Mana kirgizamiz, to'xtaymiz, kirgizamiz, to'xtaymiz, yana qaytarib shunga kirgizamiz. Shu yerda to'xtaymiz. Shu yerdan qaytarib kirgizamiz. 1 2 3 shu yerda to'xtaymiz. Xuddi shunday qilib to'qib olamiz. Mana xuddi shunday qilib 1 2 3 4 5 6 mana 7 ta. 7 ta qator xuddi shunday qilib to'qib olamiz. Mana sochlarini ekib bo'ldim. Mana shunday qilib. Endi sizlar o'zingizlarga kerakli uzunlikda sochini kesib olasizlar va turmak qilib olasizlar. Mana